Aleyküm aziz yurttaşlar, hurmatli obunatçılar, vatandaşlar. Bana bana bir tur tırtılan bana. Bir bana yine utkan sefer olgan joyumuz. Yani şulağımızda kuruluyduğun sadik yaslı ikinci etajiyen bir tıp olaydı da video abzor kılaman kuruyla. Kimki kanalımızga yangi bo'lganlar, podpisatsan bosib qo'yadi. Qiziqarli videolar birinchilardan ko'rishlar ham mumkin, shu. Xudo xohlasa sentyabr oyi bitadi. Shu avgust oxiri sentyabrlarga 9-lari 9-sentyabrlarga bitish kerak. Mana bu yerlar gazon bo'ladi. Nima deydi? Sadikda bo'ladi-yu, deya har xil. Yoshlar o'ynayotgan har xil o'yinlar bo'ladi. Xullas, bizlar obod bo'lganda yana videolarni ko'rsataman. Juda yaxshi bo'ladi, ola. Qishlog'imiz obod bo'lyapti shu. Rahmat. Chetda qurilishni boshlaganlar omon bo'lishdi, omon bo'linglar. Havo issiq. Issiq demay. Tepaga g'isht o'xshayapti. Ancha tezlikdan tezlikda ishlashyapti. Dostlar şu videoga bitta like bosib qo'yinglar. Ko'p yurtdoshlarimiz ko'rishsin. Zardani obod bo'lyapti.
Azizler kanalda şu videolarda karib 70%'ını köpçilik podpisatsiya bo'lmasdan ko'rishyapti. 30% podpisatsiya bo'lgan obunachilarim. Shuning uchun ko'pchilikdan iltimos qilaman, kanalga podpisatsiya bo'lib, mayli video yoqmasa dislike bosing, yoqsa like bosing. Yaxshi qiziqarli videolar birinchilardan ko'rishingiz mumkin podpisatsiya bo'lsangiz. İşlarga omad, charchashmasin. Loyim. Aman bo'lishsin. O'zgarishlar bo'lib turibsa, ko'rsatib o'taman. Birin-birin. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.